Sen kınça şirin, sözlerin şınça şirin. Erkek hayım, yüzü hayım, kız alağım. Gül sen de şirin, külgin de bal yeşirin. Kanı canım, beni canım, kız alağım. Hayatımda çırağım, kızım nuru karağım. Yüreğimde medar, yakşıyam sallar, kız alağım. İki nurlu yanağım, sözü şirin kaymağım. Dilim sen bir humar, yakşıyam sen var kızalağım. Sözüm alım, gül cemalım, kız alağım. Ayt yeni telegi, bünçe güzel köylegi, kozu çağım. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Super Hotdog'ga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shabnam o'yini 13 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Rossiyadan dadajonlari Akbar akam, opajonlari Filol opam, shu yerdan ayajonlari Sanobar opam va yana bir opajonlari Mehran qizlar nomidan xursand qilamiz. Birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli xonandalar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan mag'oyatda xursandmiz. Bugungi sanada o'z tavalludiga yo'nalishayotgan barcha yurtdoshlarimizni Rossiya Rost jamoasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugun mehmonlar orasida Shabnam oy bor ekanlar, o'zlarini tavalludiga yo'nalib tug'ilgan kunlar nishonlayotgan ekanlar. Albatta davramizga taklif qilamiz, bitta guldan asrasaklar bilan birgalikda. Shabnam oy tavalludiga yo'nalib boray bo'lsa, tug'ilgan kunidan ajoyib xursandchiliklar boray bo'lsa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga Rossiya diyorlaridan mehribon dadajoningiz alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Kecha Akbar aka bilan gaplashgandim. Akbar aka ertaga nimadir qilyapti salomingizga? Qanaqa so'zlar bilan tabriklar qilyapsam, dunyodagi eng yaxshi so'zlar bilan qizimni tabriklashingizni xohlayman. Nimagaki qizimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Juda-juda yaxshi ko'rishimdan kirgan zahotingizni aytib qo'ying dedilar. Shu bilan bir qatorda juda qattiq sog'inganimni albatta yetkazib qo'ysangiz. Qizalog'imni juda yaxshi ko'raman va shu bilan bir qatorda juda qattiq sog'inganman. Qizalog'im dunyodagi eng chiroyli qiz. Albatta guldastalar olib borsangiz, eng chiroyli guldastalardan olib boring deganda siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Guldurans qarsaklar bilan birgalikda albatta. Ajoyib bo'lgan xursandchiliklaringizni bor bo'lsa, har kuni shunaqa bayramday bo'laversa, har tongingiz uyg'onganingizda tug'ilgan kun kabi xursandchilikda yo'qolishingizni xohlaymiz. Albatta hali bu hammasi emas, siz uchun yana bir ajoyib maxsus sovg'amiz bor, dadajonning sovg'alari. Aytiladiki, qizalog'im dargohlarga tashrif buyursangiz, albatta shuni topshirib qo'ying deb iltimos qilganlar. Maylimi sizga shuni topshirib qo'ysam, lekin afsuski polisga topshira olmayman. Bu shunday sovg'aki, dadajoningizni qalbimda, yuraklarda siz uchun to'rt qatorda izhorlar bor ekan. Albatta qizalog'imga, prinsessachamga, mana krasavitsamga shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Shartnoma maylim shuni o'qib qo'ysam, Akbar akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Mening yolg'izim, jondan sevaman o'zim. Senga mening shu so'zim, aqlli bo'l, jon qizim. Jonim senga fido bo'lsin, har dam baxt senga kulsin. Tanu jonning
bo'lsin. Jonimdan aziz qizim. Allohdan so'rab qolgan, o'tmishing yodda qolgan. Qalbimga mehr solgan, doim sog' bo'lgan qizim. Duo qilay tun-u kun, qizim aqlli bo'lsin. Baxtli bo'lgan jon qizim. Do'stu dushmaning ko'rsin deya mana shu darajaga bo'lgan satrdan albatta olislardan dadajoning nomlaridan qabul qilib olasiz. Gulduros qarsaklar bilan birgalikda albatta yana bir bolajoy bo'lgan xursandchilikdan unutilmas narsalar bor ekan. Albatta shartnoma tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan to'rtta do'stiga shamlar to'plab uchmasagan yaxshi shlantsiyaga deb qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan to'rtlarimiz bor. Boshida turgan shamlarga o'qib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kuningizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz degan umiddaman. Marhamat qilgan mehmonlardan qo'llab-quvvatlab. Farzandlar dunyoga keltirilgan o'lim bilan ro'baro' bo'ladi deyishadi. Mana shu kunlarga qarabsizki 13 yil bo'pti. Siz uchun maxsus sovg'amiz bor. Mehribon qizingizni, ya'ni mehringiz oyna ajoyib bo'lgan sovg'alari aynan siz uchun gulduros qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab albatta gullarni o'zi emas, ajoyib bo'lgan aynan siz uchun til sifatlari ham bor. Marhamat qilganingizda eshitamiz. Assalomu alaykum hammangizga kelganingiz uchun rahmat. Mana bugun jondan aziz singlimni Shabnam tug'ilgan kuni. Ilohim yuzlarga kel, umring uzoq bo'lsin. Ota-onamizni baxtiga sog' bo'l. Ota-onamizni yuzini yerga qaratmaydigan farzand. Onajonim, biz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Biz 5 ta farzand bo'lib, 5 ta o'g'lingiz yo'q, o'g'lingiz o'rnida ko'rdingiz bizni. Siz uchun rahmat. Rahmat, gulduros qarsaklar bo'lsa albatta rahmat, sog' salomat bo'ling. Mana shu ajoyib bo'lgan qizlar bo'lsa, o'g'il shartimiz albatta o'g'il o'rnida bo'lsin degan umiddaman. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarda davom ettiradi-ku, va professional fotograflarga iltimos qiladi. Chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar, ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahifalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yondagi navbat fotosessiyasi hamma yaqinroq turib oladi-yu, esdalik uchun rasmlarga tushib oladi. Undan keyin albatta restoran DJ'sidan iltimos qiladi, yaxshi qo'shiq bo'lsa davralarni to'ldirib, naqslarga tushamiz. Marhamat, hozircha yondagi navbat fotosessiyasi. Barcha yig'ilgan mehmonlarni qimmatli vaqtingizni olganingiz uchun ming bor uzr so'raymiz. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga. Oh,
Oh,